Primerda mana mashinasi ismi ortib qoladi deb, ikkita petlichkadan. Buni endi chugalini yechishni o'ylaydi. Boshida buni har anaqa o'tganda, har video o'tganimda chiroyli o'rab, upakovkaga solib, olib keyin qilardim, qarasam chugal bo'rib, mana bo'lib ketdi-da. O'zimiz YouTuberlarga ham o'zimiz, o'shaning uchun bu YouTuber ko'rayotganlarda men o'zim nazar tutmayman, men kunaman, oddiy lyubitelman. Videosini yomonlashdan oldin ozgina uni ham mehnatini ozgina o'ylaylik. Bu narsani bugungi videomizga umuman aloqasi yo'q. Bu kiraverish qismi. Ey hammaga xayr, assalomu alaykum deb kanalga xush kelibsizlar. Salomatligida yaxshimi, tanjoninglar sog'mi? Hammalarni kirib kelgan Ramazon oyi bilan tabriklayman. Dushi hammamizga Ilohim sabr toqat bersin. Ilohim ham tezroq kasalliklardan chiqib ketib, ko'chalarga chiqib ketib, maza qilib aylanib yuraylik. Biz ham odam yuragi siqilib ketdi. Okey, videoni darsimizni boshlashdan oldin, bundan oldingi bo'lgan yaqinda bundan oldingi videoda demoqchi edim, lekin boshqa videolarda ham savol berishdi. O'shaning uchun yaqinda kelib tushgan savollarga javob berishdan boshlaymiz bu videoni. Jakbarov savol beryaptilar. Mumkin kitobidan qay tarzda foydalanish kerak? Asosiy kurs grammatika degan bo'limlari bor ekan deb. Mumkin kitobidan shug'ullanayotgan bo'lsangiz, mumkin kurs boshida ochganingizda sizga fonetika qismidan boshlab dars o'tadi. Fonetika bu so'zlarni, harflarni qanaqa talaffuz qilinishi. Ya'ni tilni anaqani odamni og'ziga berib qo'yib, til misol uchun tishga ma'lum bir joyda tishga tegishi, tishni qattiq yutarishi, tepadagi mana taliga tegishini tushuntirib beradi. U narsani o'qituvchisiz o'rganmoqchi bo'lsangiz, u vaqtga qiynab qo'yadi sizni, umuman kerak emas. Odam qiynalsa, keyin ingliz tiliga bo'lgan ishtiyoqingiz qolib ketadi. U qismini svobodno tashlab ketsangiz bo'ladi. Sababi biz o'zimiz o'zbek bo'lganligimizga bizda boshqa davlat odamlariga qaraganda ingliz tili inglizlarnikiga o'xshab talaffuz qilamiz. Bizda mana g'ch, shlarni hisobiga talaffuzimiz ancha yaxshi chiqadi. Buncha mana hindlardan yoki xitoyliklarga qaraganda chiroyliroq chiqadi. O'shaning uchun u joydan xavotir olmang. Qilishingiz kerak bo'lgan bitta ish, eshitgan narsangizni, ya'ni sof inglizlarni biron bir so'zda eshitib, o'sha tarzda qaytarishingiz yoki ma'lum bir lug'atdan, misol uchun agar talaffuzini, bu so'zni talaffuzini ko'rayotganingizda, u so'zni talaffuzini ham eshitib, hozir juda ham ko'p internet lug'atlarda bor u narsa, so'zni talaffuzini ham qilib beradi. Eshitganingizni qaytarsangiz, o'sha o'z-o'zidan sizda fonetikani rivojlantiradi. Mani kitobimda savollar aytganingizdan keyin kitobimni ochib qarasam, 83-betdan asosiy kursi boshlangan ekan. Asosiy kursda present simpledan boshlangan. Present simpledan boshlab bu yog'ini o'rganib ketsangiz, bunkdan xudo xolasa yaxshi effekt olasiz. Baxtjon Chapayev so'rayaptilar. Assalomu alaykum, savolim bor edi. Buknomi kitobi yaxshi o'rgatadimi? Javob uchun oldindan rahmat deb. Buknomiga keladigan bo'lsak, bu kitob to'g'risida umuman anaqaga ma'lumotga ega emasman. Faqatgina Instagramda reklamasini ko'rganman. Reklama qilgan odamlar ham bir ingliz tilini o'zi qotirib o'rganib, tam ingliz tilidan bundan avtoritetga ega odamlar emas. Prosta Instagramda podpischik ko'p odamlarga reklama qilish uchun berib qo'ygan. Qo'pol qilib aytganda, sotsak bo'ldi uchun deb reklama qilishgan. Endi men to'g'risi ishlatib ko'rmaganim bu narsani yomonlab yoki bir yaxshilab ayta olmayman, lekin biladigan narsam biron bir avtoritet odam uni maqtab chiqib, mana shunday bunaqa rezultatga erishdim deganini eshitmaganman. Tojiddin Qayumjonov yozayaptilar. Assalomu alaykum aka. Kino ko'rish uchun YouTube'da qaysi kanalni tavsiya qilasiz deb. Agar inglizcha kino ko'rmoqchi bo'lsanglar, YouTube'da to'g'risi bu kanalni bilmayman. Lekin englishfilms.com degan kanalga kirsanglar, shu kanalda juda ham ko'p kinolar bor. Kinolar inglizchada, ruschada, xuddi shu kinoni ruschada ham ko'rsanglar bo'ladi, subtitr bilan ko'rsanglar bo'ladi inglizchada. Ya'ni tagida yozig'i chiqadi, gapirayotgan gapini o'sha orqali o'zingizga qiziq bo'lsa o'rgansanglar bo'ladi. YouTube o'ziga keladigan bo'lsa, YouTube'da kinoli kanalni bilmayman-u, lekin Exciting English degan kanal bor. Bu kanalga kirsanglar, har xil kinolardan, anaqalardan, multfilmlardan sizlarga kichkina bir fragment olib beradi-da. O'sha fragmentda ishlatiladigan so'zlarni, asosiy frazalarni yoki o'sha amerikaning shevasida ishlatiladigan so'zlarni sizlarga ma'nosini chiqarib beradi. Ya'ni inglizcha qilib, qo'lingizga lug'at olib, o'sha bilan shug'ullansanglar ham listeningizga, pronunciationingizga, ya'ni talaffuzingizga juda ham katta yordam beradi. Fozil aka Ahmedov savol beryaptilar. Noto'g'ri fe'ldagi o'xshab listda bormi sifat darajalarini deb. Bu narsani sifat darajalarini listda bo'lishi mumkin emas. Buni sababi nimada? Misol uchun mana noto'g'ri fe'llarga keladigan bo'lsak, mana tasavvur qilaylik, umumiy fe'llarimizning soni 10 ta bizani. 10 ta umumiy fe'limiz bor. O'shandan 3 tasi bizda noto'g'ri fe'llar. Biz shu 3 tasini bilamiz, qaysiligini. Biz shu 3 tasini ajratib olamiz-da, ular uchun bitta list qilamiz. Mana shu 3 tasi noto'g'ri fe'l, bundan boshqa hammasi to'g'ri fe'llar. O'sha 3 ta fe'lni biz yodlab olishimiz kerak. Mana qolgan 7 ta fe'l bilan aralashib ketmasligi uchun. Sifat darajasida unaqa narsa yo'q. Sifat darajasini siz misol uchun orttirma darajaga yoki qiyosiy daraja qilmoqchi bo'lsangiz, biron bir sifatdan
siz absolutno любой sifatdan bu narsani yasasangiz bo'ladi. Sifatni olasizda, siz shu oldingi darsdagi formulaga qo'yib yuborasiz. Formulaga qo'yib yuborsangiz, o'z-o'zidan sifat darajasi kelib chiqadi. Bu любой sifat bilan o'xshaydi. Agar bizlarni noto'g'ri fe'lga o'xshab ma'lum bir sifatlarimizni, misol uchun mana bunaqa sifat bo'lsa, mana bunaqa sifat bo'lsa, mana bunaqa bo'lardi bo'ladigan bo'lsa, u yerda u sizga bunday bir list qilib bergan bo'lardi. Lekin bu yerda unaqa list bo'lishi mumkin emas. Chunki agar bo'lganda ham ingliz tilida bor sifat hammasini yozish kerak edi. Lekin shunga qaramasdan uni istisnolari bor. Misol uchun 4-5 ta sifatlar bor. Bu sifatlarga bu formula to'g'ri kelmaydigan sifatlar bor. Lekin bu siz aytayotgan narsangiz emas. Tushunasizmi? U istisno boshqa narsa. Qolgan hollarda siz любой bitta sifatni olasiz, unga formulani qo'shsangiz, o'z-o'zidan anaqa kelib chiqadi. Comparative Superlative form chiqib keladi. Shu utseli o'rtoqlar mana shu Hozirlik Ahmedov kommentariylar sal o'zi g'alatiroq ekan. Juda ham muloyim bo'lib yaxshi gaplashyaptilar. Men o'yladim, sababi nima? Bu odam nega unaqa yaxshi gapiryapti desam, sababi bunday ekan. Tanishinglar o'rtoqlar, bu Said Asxon. Bizani eng kichkina tomoshabinimiz ekanlar. Said Asxon sani adeli bizdan ancha bekitmoqchi bo'ldilar, sendagi aqlli o'g'illar borligini, lekin biz baribir bilib qoldik. Mana shunaqa o'zi bilib qoladigan odatimiz bor. O'rtoqlar, Said Asxon 5 yoshligiga qaramasdan oldingi yil Little Penguin anaqasida olimpiadasida qatnashib 3-o'rinni olgan ekan. Men bu narsani eshitib juda ham xursand bo'ldim. Said Asxon mana des, 3-o'rin olimpiada uchun yomon emas. Men sandayligimda yo'q deganda bir 8 yoki 9-o'rinni olgan bo'lardim menimcha. Agar sen ingliz tiliga bo'lgan qiziqishing shunaqa kuchli bo'lsa, senga bitta taklifim bor edi. Sen biron bir olimpiadada qatnashib, agar 1-o'rinni olsang, men shunday deylarga telefon qilaman. Hozirlik Ahmedov, o'g'lingiz 1-o'rinni oldimi deyman. Ha, agar 1-o'rinni oldi desalar, men seni ishxonamga chaqiraman, sen bilan birga video olib, men ikkinchi bolaga ingliz tilini birgalikda o'rgatamiz. Bo'ladimi? Agar taklifimga rozi bo'lsang, ingliz tilini yaxshilab o'qi, 5 tashab qo'y. Sevinch Muhammadiyeva savol beryaptilar. Ingliz tilini qancha vaqt o'rgangansiz deb. Bu savol o'zi inglizchani qancha o'rgansam bo'ladimi, sal boshqacharoq versiyasi. O'rtoqlar, men ingliz tilini o'rganganimga bilmayman, bir 12 yil bo'ldi. Menimcha, bir 12 yoshligimda boshlaganman. Men o'rgangan payt ingliz tilini o'rganish vobshe boshqacha bo'lardi. Bizda mana hozir kunga o'xshab nima internet, ingliz tiliga do'stlik, ingliz tiliga qiziqish, yon atrofimizda unaqa ingliz tilini ko'p biladigan odamlar bo'lmagan. Ingliz tilini agar o'zingiz qanchada o'rgansam bo'ladi deb savol bermoqchi bo'lgan bo'lsangiz, chunki bunaqa savollarni o'z maqsadi shu-ku, men qanchada o'rgansam bo'ladi deb odam savol bermoqchi bo'ladi. Mana bunaqa narsa. Hammasi o'zingizga bog'liq. Men hamma darsligimda aytaman, почти bu narsani. Ingliz tiliga qancha vaqt ketkazib, qancha shu narsani ichida bo'lsangiz, o'zingizni olishingiz qanchalik yaxshi bo'ladigan bo'lsa, kimdirlar misol uchun bitta mavzuda qiynaladi, o'zi odamni olishi o'zi qiyin bo'ladi, kimdirlar cho'tki qilib o'tib ketaveradi. O'zingizda bo'lsa agar tezroq o'rganasiz. O'rtacha mana o'zingizga mana 1 yil limit qo'yib oling-da. Mana shu 1 yilda maksimum o'rganishim kerak. 1 yilda o'rgansangiz bo'ladi. Misol uchun 1 yilda beginner o'zini tugatadigan bolalar bor. Yoki 1 yilda intermediate ham tugatib qo'yadigan bolalar bor. Odam o'ziga qaraydi. O'shaning uchun qancha ko'p vaqt ketkazsangiz, shuncha tezroq o'rganasiz. Mana javob mana mana shu. Okey o'rtoqlar, endi asosiy mavzumizga ham o'tsak bo'ladi. Bugungi darsligimizda bu Comparative and Superlative ikkinchi qismi. Ya'ni sizlarga va'da berganimdek, mashqlari to'g'risida bugun gaplashamiz. Bu videomiz uchun men spetsial bir kichkina bir kitobcha tayyorladim. Bu kitobchani men Telegram kanalimga qo'yaman. Hozir videoni ko'rib bo'lgandan keyin Telegramga o'tib o'zingizga sketch qilib olib, o'sha bilan birga ishlasanglar bo'ladi. Hozir qiladigan ishimiz men sizlarga kitobda berilgan mashqlarni qanaqa bajarish kerakligini tushuntirib beraman. Mashqlarni qanaqa bajarish kerakligini ko'rib olinglar-da, Telegramdan sketch qilib olib, o'zingizlar o'sha bilan shug'ullansanglar, yaxshilab o'rganib olasizlar nima qanaqaligini. Kitob bilan shug'ullanayotganinglarda faqat bitta narsaga e'tibor beringlar. Birinchisi, kitob sketch qilib olishinglar bilan kitobni varronamanglar. Sabab bu yoqda bitta mashq javobi berilgan. Agar mashq qilmasdan turib javobiga ko'zingizlar tushib qoladigan bo'lsa, ozgina zerikib qolasizlar, keyin javobini bilib qolib, qilsa odam keyin qiziqib qolmaydi-da. O'shaning uchun mashq qilib bo'linglar, keyin javobi bilan tekshiringlar. Ikkinchisi, javobini tekshirganinglardan keyin xatolarni ustida ishlanglar. Bu qanaqa bo'ladi? Misol uchun o'zingizga savol berasizlar. Nimani hisobiga sizlar bunaqa deb yozdinglar, lekin javobi bunaqa bo'lib chiqdi. Javobini agar topa olmasanglar, videoni bundan oldingi videoni yana boshidan ko'ringlar-da, qoidasini yana boshidan yaxshilab o'rganib chiqinglar. Agar o'shanda ham javobini nimaligini bilmayotgan bo'lsanglar, shu videoni tagida kommentariy qoldirsanglar, men sizlarga yaxshilab yana tushuntirib beraman, nimani hisobiga javobi bunaqa bo'lib chiqqanligini, bo'lganligini. Qisqa qilib aytganda, javobni ustida yaxshilab ishlanglar. Endi kitob o'ziga o'tamiz. Okey, kitob o'zi ochishinglar bilan exercise 1 deb chiqadi. Exercise degani ingliz tilidan o'zbek tiliga mashq deb tarjima qilinadi. Buni o'zi ko'p kitoblarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Buni qilib qisqartirib ham beradi.
Bu mabodo u kimdir bilmasa, bilishingiz uchun yozib qo'ydim. Exercise mana qisqartirib ko'p kitoblarda beradi. Ochinglar bilan sizlarga tekst berganman. Tekstimizni Headway Elementary kitobdan olganman. Tekstdan asosiy maqsad sizlarga audio fayl bilan birga berib, buni talaffuzinglarni ozgina oshirib olib, comparative formni qanaqa qilib ishlatilishini bilishingiz uchun tekst berilgan. Ya'ni buni audio fayl bilan birga beraman. Audio faylni mana bu bitta eshitib ko'rsanglar bo'ladi. Which do you prefer, London or Paris? Well, I'm from Paris, so of course, I love Paris. London's a lot bigger than Paris. It's true, Paris is much smaller, but it's more romantic. Yes, this is what people say. And the food is better. Well, I'm not so sure about that. Bu eshitgan audio fayllarni men Telegramdan ham yuboraman, o'shaning uchun o'zingizlar uchun shug'ullansanglar bo'ladi. Oldin shuni ko'rasizlar, listeningni eshitasizlar, o'sha audio faylini eshitib qaytaringlar, ko'p qaytarib talaffuzinglarni yaxshilab olinglar. Undan keyin kichkina mana rulchamizga o'tsak bo'ladi. Rul so'zi ingliz tilidan o'zbek tiliga o'zi qoida deb tarjima qilinadi. Rulcha bu o'zimizcha, kichraytirib qoidacha. Sizlarga aytgan edim, ba'zi bir so'zlar comparative formda, ya'ni solishtirma darajada oxiridagi harfini ikkilantiradi deb. O'shani endi qoidasiga ozgina urg'u berib o'tmoqchiman. Sizlarga big so'zini ko'rsatgan edim. Big so'zi mana bizda bigger ga o'zgaryapti. Buning sababi nima? So'zimizda avvalambor bizda bir bo'g'inli bo'lishi kerak. Big bir bo'g'inli va uni oxirgi harfi undosh, undan oldingi harfi unliga tugashi kerak. Ya'ni bitta unli, bitta undoshga. O'sha holdagina bizani oxirgi harfimiz ikkilanadi. Ya'ni big I bilan I bilan G ga tugayapti. Bigger bo'lyapti. Thin ko'ryapsizlar, bu ham bitta bo'g'inli, bitta unli harf, bitta undosh harfga tugayapti. O'shaning uchun thinner bo'lyapti. Fat, fatter, mad, madder, red, redder, wet, wetter. Endi low bilan few ga keladigan bo'lsak, low so'zi mana harfiga e'tibor beradigan bo'lsak, W harfi bizda o'zi undoshga kiradi. Lekin buni talaffuzi unli ham emas, undosh ham emas. Buni sababi nima? Buni sababi shundaki, biz buni v deb talaffuz qilamiz. Demak, faqatgina harf o'ziga emas, balki tovushga ham e'tibor berishimiz kerak ekan. Low bo'layotganligi uchun biz lower deb W ni ikkilantirayotganimizda oddiygina er qo'shyapmiz. Few ni ham xuddi shunaqa. Bitta bo'g'inli bo'lyapti, oxiri unli harf va undosh harfga tugayapti, lekin tovushini hisobiga biz bunga ikkilanish bermaymiz. Ya'ni oddiygina bu fewer bo'lib qolar ekan. Keyingi mashqqa o'tamiz. Exercise 2. Exercise 2 ga sizlarga adjective'ni berib qo'yganman. Qator adjective ketadi. Uni comparative formga o'tkazishingiz kerak, ya'ni solishtirma va superlative formga eng orttirma darajaga o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Buni obdon yozib to'ldirib bo'lganingizdan keyin xohlasanglar print qilib chiqarib olinglar, agar printeringizda bo'lsa, bo'lmasa oddiy daftarga qilib yozsanglar bo'ladi. Keyingi betida sizlarga javob berilgan bo'ladi, javobini tekshirib olsanglar bo'ladi. Hop, 3-mashqqa o'tamiz. Ko'rasizlarmi? Internetdan sizlarga cho'tka rasmlar olib qo'ydim. 3-mashqda bizga mana 4 ta sifat berilyapti. Small, ya'ni kichkina, cheap, arzon, new, yangi va comfortable, ya'ni qulay. Va bizga 4 ta gam bergan. Gaplarni tagida e'tibor bersanglar, ikkita rasm bor. Bittasi Anne's car, ya'ni bittasi Anna mashinasi, ko'rib turibsizlar, bitta mutant Lamborghini turibdi, Pete's car. Bitta mashinasi kichkina bir pat-pat mashina. Va bizga mana berib qo'ygan sifatlarini biz solishtirma yoki orttirma darajada ishlatishimiz kerak. Misol uchun mana small ishlatilishini bizga berib qo'yibdi. Birinchi gapda aytayapti. Misol uchun Pete's car is smaller than Anne's car. Ya'ni Pitta mashinasi Annani mashinasiga qaraganda kichkinaroq deyapti. Ko'rib turibsizlar, mana bu pat-pat kichkinagina, mana bu Lamborghini va shu quad deb makinada rostmana. Keyingisiga sizlar yozasizlar. Misol uchun mana chip so'zini olasizlar-da, yozasizlar. Kimning mashinasi arzonroq? Ko'rasizlar mana bu Pittniki 2000, mana buniki 38000. Yozasizlar. Pitta mashinasi Annani mashinasiga qaraganda arzonroq deb. Mana chipni nisbiy formasini olasizlar, ya'ni comparative formasini olasizlar. Keyingisiga o'sha Annani mashinasini solishtirish kelyapti. Annani mashinasi qanaqa? Yengilroq, Pitta mashinasiga qaraganda tegidan yozasizlar. Annani mashinasi komfortliroq, ya'ni qulayroq, Pitta mashinasiga qaraganda deb. Yoz bo'lgandan keyin keyingi betida sizlarga javob berilgan, javobini tekshirib olsanglar bo'ladi. Exercise 4. Exercise 4imiz ham xuddi exercise 3 ga o'xshaydi. Bu yerda faqat big, expensive, new, modernlar berilgan va bu yerda flat bilan, ya'ni kvartira bilan house, ya'ni uchastkani farqi. Misol uchun, house bizda turar ekan $200,000 ekan, atiga arzimagan pul. U shahar markazidan 45 minut narida ekan.
Ya'ni shahar markazidan 45 minut yursanglar peshkom mana bu chiroyli uyni ko'rar ekansizlar. Bizda flat bor ekan, ya'ni kvartira bu atigi $100,000 turar ekan. Bu shahar markazidan 5 minut nariroqda. Mana bitta sizlarga misol uchun bergan birinchisini. The house is then the flat. Ya'ni uy, ya'ni uchastka nimadirroq flatga qaraganda. Yozsanglar bo'ladi. Kattaroq, qimmatroq, yengilroqmi? Yo'q, yengilroq emas. Ko'ryapsizlar, bu eskiroq, mana bu yangi. Yaqinroqmi shahar markaziga? Yo'q, bu yerda shahar markazi to'g'risida gap ketmagan, o'shaning uchun near'ni ham ishlatmaysizlar. Ya'ni bizda faqat big yoki expensive ishlatsak bo'lar ekan birinchi gapimizga. Ikkinchisiga yozasizlar the house is, birinchisida agar katta qilgan bo'lsangiz, ikkinchisida o'sha expensive ishlatasizlar. Expensiveroq flatga qaraganda. Uchinchi gap bo'ladi. Bizani flatimiz shahar markaziga yaqinroq bo'ladi va to'rtinchisida uyga qaraganda modern, ya'ni yengilroq bo'ladi. Buni ham javobi keyingi betida berilgan. Exercise 5. Exercise 5 da qarasanglar sizlarga bitta qatorda ikkita bir-biriga o'xshaydigan gaplar berilgan. O'shandan faqatgina to'g'ri variantini belgilaysizlar. Ya'ni A bo'lsa A'ni, B bo'lsa B'ni. O'shandan bittasini belgilab, keyingisida o'sha javobni tekshirib olsanglar bo'ladi. Exercise 6 and exercise 7. Exercise 6 da sizlarga mana bunday qilib, bold degani mana jирный qilib sifatlarni berib qo'ygan. O'sha sifatlarni nisbiy formasida, o'sha comparative formda solishtirma darajasiga o'tkazishlik kerak bo'ladi. Misol uchun, bizda warmga misol berib qo'yibdi. It isn't warm today. It was warmer yesterday. Xuddi o'shani ikkinchisiga cleverga qilasizlar. He isn't very clever. His sister is much more deb yozishlik kerak bo'ladi to'g'ri javobni. Exercise 7 da mana shu exercise 7 menga yoqqani. Exercise 7 ni endi ozgina o'zingizlar o'tirib lug'at bilan ishlashinglar kerak bo'ladi. Qarasanglar, mana birinchisidagi ikkita so'zni, ikkita sifatni men o'zim belgilaganman, qolganlarini belgilamaganman. Buni sababi nimada? Sizlar oldin bitta sifatni topib, uni qarama-qarshi tomonga o'zgartirishinglar kerak bo'ladi bu yerda. Bizning misolimizga qaranglar. This flat is too old for me. Ya'ni bu kvartira men uchun juda ham eski. I want somewhere more modern. Ya'ni men более такой anaqaroq zamonaviyroq joyi xohlayapman deb aytayapti. Ko'rasizlar, men ikkinchisiga sizlarga ham yordam beraman. This TV program is boring. Ya'ni bu TV programma juda ham zerikarli. There is something. Is there something? On another channel. Ya'ni boshqa kanalda boring nima? Zerikarli. Zerikarlikni teskarisi yetishim shart emasdir, u yog'ini o'zingizlar topib ishlaysizlar. Buni ham xuddi shu o'rinda keyingi betida to'g'ri javob berilgan. To'g'ri javobini o'zingizlar tekshirib olsanglar bo'ladi. Va oxirgisi exercise 8. Exercise 8 da bizga ikkita odamni suhbatini berib qo'ygan va bizga quvus ichida adjectivelarni berib qo'ygan. Shu adjectivelarni kerakli formasiga o'zingizlar ochib chiqib qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa than so'zi. Than so'zi ingliz tilining o'zbek tiliga nisbatan, qaraganda deb tarjima qilinadi. Misol uchun, New York is older than London. Ya'ni New York Londonga qaraganda eskiroq, qariroq deb aytayapti. Endi qari emas, eski deb aytaylik. Shunaqada bizga odam shunaqa aytdi-da, keyin bu odam unga tashab qo'yapti. No, it isn't. Yo'q, unaqa emas. New York is much more modern. Ya'ni New York ancha yangiroq anaqadan Londondan deb aytayapti. Qolganlarni ham shu tarzda to'ldirib, ketidan javobini tekshirib olsanglar bo'ladi. O'rtoqlar, bugungi videomiz shu edi. Sizlarga bunday yengilliklar bo'lmadi. Faqatgina savollarga asosan javob berib, mashq o'zini tushuntirdim. Keyingi darsimizda xudo xolisa chorshanba kuni chiqadi. Videoni kutinglar. Ungacha o'zingizlarni ehtiyot qilib, mashqni yaxshilab ishlab, o'zingizlarni ustingizda ishlaylar. Keep moving forward.